Assalomu alaykum, Baytullohga imom bo'lganlar, hofizi Qur'on bo'lganlar. Inshaalloh ushbu videoni ko'rganingiz kabi Allohning jamolini ko'ring. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'ling. Inshaalloh ushbu videoga like bosgan barmoqingizlar bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak qo'llaridan Kavsar suvlarini ichib serob bo'ling do'stim. İnşallah deb yozing kommentariyada. İnşallah deb yozganingiz singar 10 yelkangizdagi farishtalaringiz savob daftarlaringizni to'ldirib tashlasin. Qareylar do'stlar, manfaatli reklama qilaman. Ushbu videoda eng yaqin do'stingizga jo'natib qo'ying. Sen bilan birga jannatda bo'laman. Allohning baytini ziyorat qilaman deb ushbu videoni tashab qo'ying. İnşallah sizga ham, do'stingizga ham manfaatli bo'ladi. Qareylar do'stlar, sizlar Rossiya hududida ishlab yuribsizlar. Lekin Allohning baytini ziyorat qilgingiz keladi. Allohning baytini tavof qilgingiz keladi. Madinai Munavvaraga borib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salomlaringizni yetkazgingiz keladi. Lekin sizlarning bu imkoniyat yo'q deb o'ylaysizlarmi? Aslo shoshmanglar. Endilikda sizlarda bu imkoniyatlar mavjud. Ya'ni kim Rossiyada turgan holatda Allohning baytiga, Jidda shahriga ihromlar ila labbayk Allohumma aytib kelib, bu yerda Allohning baytini ziyorat qilib, Allohning baytini tavof qilib, ota-onangizga, do'sti birodarlaringizga tilaklaringizni yetkazib, inshaalloh bu yerda qilingan duolar ijobatdir deyilgan. Musofirning musofirga qilgan duolar ijobatdir deyiladi. Bu yerda duolarda qilib, inshaalloh undan tashqari Madinai Munavvaraga borib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salomlaringizni yetkazsangiz bo'ladi do'stlar. Xizmatlarimiz ichiga quyidagilar kiradi. Bordi keldi biletinglar, mehmonxona xizmati, 14 kunlik safarimiz davomida 3 mahal ovqat, undan tashqari viza xizmati, undan tashqari Madinadan Makkaga, Makkadan Madinaga avtobuslar, undan tashqari Madinadan Makkadan Madinaga, Madinadan Makkaga avtobuslarimiz, konditsionerlari bor. Avtobuslarimizni yo'lga qo'yganmiz. Undan tashqari sizlarga professional video syomka, foto syomkalar esdalik uchun albatta inshaalloh Allohning baytini ziyorat qilishingizga to'liq holatda yordam beradigan o'zbek zabon ellik boshlar, tojik zabon ellik boshlar, qirg'iz zabon hamda rus zabon ellik boshlar yordamida sizlarning umra amallaringizni to'liq holatda beado qilishingizga yordam beradi. Ya'niki mukammal holatda umra amallarini qilishingizga yaqindan yordam beradi. Xizmatlar agar sizga qiziq bo'lsa, Rossiya hududida turib Allohning baytini ziyorat qilmoqchi bo'lsangiz, ko'rsatilayotgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Jazakalloh xayran. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.